Assalamu alaikum muhtaram televizor Erkin Asiya Radyosu Tor televiziyasının haftalık xabarlar programmasını görüyorsunuz. Mazkur programımızda mushu bir hafta jarayonida radyomuzda Uyg'urlarga dair berilgan bir qism muhim xabarlarni eslatib o'tamiz. Men Erkin. Men Gulchehra. 16 sentabr kuni minglagan Uyg'ur va Tibetlar Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Janvadagi ish bajarish binosi oldiga jam bo'lib, Xitoy hukumatiga norozilik bildirib birlashma namoyish o'tkazdi. Namoyishchilar qo'llariga Sharqiy Turkistonning ayoltuzlik ko'k bayrog'i bilan Tibetlarning bayrog'ini ko'targan holda Janva ko'chalarini bo'ylab piyoda minib kuch ko'rsatdi. Namoyishga Rabiya Qadirxonning boshchiligidagi Dunyo Uyg'ur qurultayining rahbarlari, Tibet tashkilotlarining vakillari, Yevropa parlamentida Uyg'ur va Tibetlarni qo'llaydigan parlament a'zolari ishtirok qilgan. O'tgan shanba kuni ijtimoiy taratqularda Qog'liq noyisida portlash yuz berib, Saqchi başlığını öz içige alğan bir qancha saqchining o'lganligi xabar qilingan edi. Radiomuz bu uchurga asosan aniqlash elib berib, mazkur voqeaning Qog'liq noyisida emas, balki Gumi noyisining Ko'kterak yeza 23-kentida yuz berganligini aniqladi. Vaqada Gumi noyilik saqchi idorasining muavin boshlig'i G'ayrat Mahmudning naq maydonda o'lganligi dalillandi. Oshkorlanishicha, bu voqea 10-sentabrda saqchilar bilan gumondorlarning hovlisidagi gamini tekshirayotgan vaqtda yuz bergan ekan. Yevropa parlamenti o'tgan hafta Ilhom To'xtining bu yillik Saxarov mukofotiga ko'rsatilgan 3 nomzodning biri ekanligini e'lon qilgandan keyin Ilhom To'xti va uning oilasidagilarning ahvoli yana bir qitim taratqularning diqqat nuqtasiga aylandi. Ilhom To'xtini Saxarov mukofotiga nomzod qilib ko'rsatish tashabbusini eng dastlabda o'tirg'a qo'ygan Xitoy kishilik huquq faoliyatchisi Saoyashu Ilhom To'xtining Beijingdagi do'stlaridan Xo'ja apandi va o'z kimligini oshkorlashni xohlamaydigan anglarmanlar Ilhom To'xti va uning oilasining eng yaqinqi ahvoli haqida ma'lumot berdi. Tayvandagi Avangard nashriyati yaqinda Hör Tangritog' taxallusliq bir Uyg'ur tarixchining Sharqiy Turkiston Uyg'urlarning haqiqiy dunyosi nomli kitobini nashr qilgan. Mazkur kitob haqidagi uchurlar ijtimoiy taratqularda taralgandan keyin har soatdagi kishilarning diqqatini chekkan. Avangard nashriyati bu munosabat bilan radiomiz ziyoratini qabul qilib, mazkur kitob haqida ma'lumot berdi. Kitapning Tayvanda yo'riq ko'rishida kuch chiqargan Amerika Uyg'ur birlashmasining raisi Ilshad Hasan apandimi mazkur kitob haqida bildiganlarni anglatdi. Oldingi kuni New York vaqti gazeti maxsus maqola e'lon qilib, Turpan o'ymonligini minglarcha yillardan buyon suv bilan ta'minlab kelgan qarzlarning tez surat qurib ketayotganligini ilgari surdi. Ma'lum bo'lishicha, Turpan o'ymonligida 1950-yillardagi 2000 ga yaqin qarzdan hozir saqlanib qolganlari aran 200 dan ko'proq bo'lib, navbatda yiliga 10 necha qarz suv manbasi uzilganlikdan qurib ketmoqda ekan. Xitoy mutaxassislari Turpan qarzlarining qurib ketishini yer sharining isib ketishiga bog'lagan bo'lsa-mu, ammo kuzatuvchilar buning sababini rayonda zo'r ko'lamdagi neft qazish bilan sanoat zavodlarining yer osti suyini qo'rtayotganligidan izlamoqda. Tayvan taratqullari yaqinda xabar berib, Xitoy hukumatining Uyg'ur avtonom rayoni tavasida 300 ming siyosiy mahbusni sig'dira oladigan cho'ng tipdagi turma yasayotganligini ilgari surgan edi. Radiomiz naq maydondan ahvol egallash jarayonida garchi bundaq cho'ng tipdagi turmaning yasalayotganligini dalillanmagan bo'lsa-mu, ammo doirlarning Urumchidagi turmalarni Urumchi Yangi shahar rayonidagi Sharqiy Qashqa yo'li atrofiga markazlashtirib, maxsus turma rayoni qilib qurib chiqqanligi va bir tutash boshqarayotganligi ma'lum bo'ldi. Muhtaram televizor ko'ruvchilar, yuqorida Erkin Asiya Radyosu Tor televiziyasining haftalık xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishaylik. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.